Yer sayyorasi million yillardan buyon mavjudligini olimlar taxmin qilishadi. Ularning taxminlarini esa sayyoramizga kosmosdan kelib tushgan meteoritlar asoslab beradi. Masalan, dunyoning ayrim nuqtalariga tushgan koinotdagi toshlarning yoshi million yillarga borib taqaladi. Turfa olam hozirgi videorolikda sizga Yerga bundan qariyb million yil oldin tushgan meteoritlar va ularning bugungi kungacha qoldirgan izlari, ya'ni kraterlar haqida hikoya qiladi. Arizonadagi Barringer krateri. Ushbu krater Oy sistemasidan kelib tushgan vulqonli meteorit natijasida paydo bo'lgan bo'lib, uni geolog Daniel Barringer fanga isbotlab bergan. Barringer kraterining kattaligi 1200 metrni, chuqurligi esa 229 metrni tashkil qiladi. Kraterni hosil qilgan meteorit bundan 50 ming yil oldin 300 ming tonna kuch bilan yerga tushgan. Pingalut krateri. Mazkur kraterning diametri 3440 metrni, chuqurligi esa 267 metrni tashkil qiladi. Pingalut krateri bundan 1 million 400 ming yil oldin Kanadadagi Quebec-e vodiysiga tushgan meteorit kuchidan paydo bo'lgan bo'lib, u yer hozirda dunyodagi eng tiniq suvli ko'l hisoblanadi. Pingalutda suv shu daraja tinikki, 35 metr chuqurlikkacha nima borligini aniq ko'rish mumkin. Wolf Creek krateri. Avstraliyaning g'arbida joylashgan Halls Creek shahridagi Wolf Creek krateri bundan 300 ming yil oldin mazkur joyga 270 ming tonna kuch bilan kelib tushgan meteorit natijasida paydo bo'lgan. Kraterning diametri 880 metrni, chuqurligi esa 55 metrni tashkil etadi. Damgit krateri. Bu krater Aljirning janubi-g'arbiga bundan 100 ming yil oldin 190 ming tonna kuch bilan kelib tushgan meteorit natijasidir. Damgit kraterining diametri 500 metrni, chuqurligi esa 65 metrni tashkil qiladi. Soha mutaxassislarining fikriga ko'ra, krater 100 ming yildan ham oldin paydo bo'lgan bo'lishi mumkin ekan. Lanar krateri. Aytayotgan kraterimiz Hindistonning Maharashtra shtatidagi Lanar qishlog'ida bo'lib, ushbu krater bundan 52 ming yil oldin tushgan meteorit natijasidir. Mazkur meteoritning kuchi 42 ming tonnani tashkil qilgan. Krater diametri 1800 metr, chuqurligi esa 150 metrga teng bo'lib, bu yer hozirda ko'l hisoblanadi. Swain krateri. Janubiy Afrikaning 40 km shimoli-g'arbida joylashgan Pretoria vodiysidagi bu kraterning diametri 1130 metrni, chuqurligi esa 100 metrni tashkil etadi. Krater muallifi bo'lmish meteorit bu yerga bundan 52 ming yil oldin 220 ming tonna kuch bilan kelib tushgan degan taxmin bo'lib, mazkur krater hozirda ko'l hisoblanadi. Kali krateri. Estoniyaga qarashda Saremaa orolidagi bu kraterning yoshi 7600 yil deb taxmin qilingan. Shunday ekan, ushbu krater sayyoramizdagi eng yosh krater hisoblanadi. Diametri 110 metr, chuqurligi esa 22 metrni tashkil qiladi. Kelib tushgan meteorit 117 ming tonna kuch bilan tushgan. Kali krateri ham hozirda ko'lga aylangan. Meteoritdan keyin hosil bo'lgan aksariyat kraterlarning ko'lga aylanishi olimlar tomonidan tabiiy hol deb belgilangan.